Rashod Qorakamolovning advokatlari o'z himoyasidagi odamga nisbatan hibsda saqlash ehtiyot chorasi qo'llanilayotganini adolatsizlik sifatida baholamoqda. Advokat Husanboy Saliyevga ko'ra, 11 fevral kuni Kamolovga nisbatan ehtiyot chorasini belgilash yuzasidan O'sh shahar sudi majlisi sud binosida emas, balki ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgani, 24 fevral kuni esa shahar sudi qarorini viloyat sudi o'z kuchida qoldirganini mazkur ish noxolis o'rganilyapti degan xulosa kelishiga asos bo'la oladi. Advokatning aytishicha, aybsizlik prezumpsiyasidan kelib chiqilsa, sud qarori o'z kuchiga kirmaguniga qadar hech kim Kamolovni aybdor deb atashga haqli emas. Biroq hozirda militsiya tomonidan Kamolovni to'la aybdorligi bo'yicha ma'lumotlar tarqatilyapti. Matbuot anjumanlari o'tkazilyapti. Bu harakatlar esa noto'g'ri va qonunga ziddir. Sud hukmini asosan sabab buni qamoqqa tiqish sababi yozilyapti. Bu deyapti shu jinoyatni qildi deb. Hali u jinoyat qilgani aytolmaydi, chunki bu sabab bo'lolmaydi qamagani. Bu boshqa merapichinani qilish uchun vaqtincha qamoqqa olish, qochib ketish agar bo'lsa, yo bo'lmasa to'sqinlik qilish bo'lsa, yo bo'lmasa shu jinoiy ishini davom ettirish degan bir xavf bo'lsa, shu tergov tarafidan dalil isbot keltirilsagina, o'shundan keyin buni qamash kerak edi. Biz sudlarga birinchi instansiyada yuzlagan odamlar yozdirdi. O'tinchini biz garov bo'lamiz, kafil bo'lamiz, odam unaqa emas, bu ishni qilmaydi deb turib berdi. Lekin bu narsa ham inobatga olinmadi. Deydi Husanboy Soliyev. Advokatga ko'ra, Kamolovga ayblov bildirish jarayonida ham bir qator qonunbuzarliklar kuzatilgan. Masalan, uni tergov davomida hibsda saqlash bo'yicha mahkama o'tkazishdan avval sud unga qo'yilgan ayblovning qonuniy ekanini tekshirishi kerak edi. Ikkinchidan, diniy ekstremizmga qarshi kurash to'g'risidagi qonunning 13-chi moddasiga muvofiq ekstremistik materiallar ekani iddao qilinayotgan ashyoviy dalillar prokuratura murojaati bilan sud tomonidan haqiqatdan ham ekstremistik deb topilishi kerak. Ammo Kamolovga nisbatan sud jarayonlarida bu modda qo'llanilmagan. Advokatlarning bu masaladagi e'tirozlari esa inobatga olinmagan. Endi ular haligi asosan Goskomissiya pajavandligi din komissiyasi bor. O'shularni bergan zaključeniyasiga ssilka kirishyaptirdi. Lekin bizda ofitsial xat bor. Minskda departament po centri sudebniy ekspertiz degan shu ekspertizalar yuziladigan boshqaruv shu sentri bor. O'shalardan xat bor, shu din komissiyasi sudebniy ekspertni organizatsiya emas degan xati bor bizda. Bizga bu nima uchun biz bularni ekspert organizatsiya emas deyapmiz? Chunki bergan ularni zaključeniyalari qonunda hech qaysi anaqa talablarga to'g'ri kelmaydi. Misol ilmiy ular taqqoslab berish kerak edi. Bo'lmaganligi uchun biz qayrilgan edik. Deydi Husanboy Soliyev. Asli Qirg'izistonning Qorasuv shahridan bo'lgan va Farg'ona vodiysida tanilgan 37 yoshli imom Rashod Kamolov Qirg'iziston jinoyat kodeksining 299 moddasining bir necha bandlari bilan ekstremistlikda ayblanmoqda. U shu yilning 9 fevral kuni o'z uyidan bir necha niqobli militsiya xodimlari va Qorasuv rasmiylari ishtirokida Qorasuv militsiyasiga olib ketilgan. So'ngra o'sha shahar militsiyasiga olib kelingan va hibs qilingandi. Bundan avval Qirg'iziston ichki ishlar vazirligining mulozimi Rahim Salimov shu kunga qadar militsiyaga Rashod Qora Kamolov faoliyatiga oid ko'plab shikoyatlar kelib tushganini aytgandi. Unga ko'ra, Kamolov xalifalik tuzishga va konstitutsion tuzumni kuch bilan o'zgartirishga da'vat qilganiga isbot bor. Bu borada jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bundan tashqari, fuqarolardan Rashod Qora ularning bolalarini Suriyaga jihodga jo'natganiga oid 10 shikoyat tushgan. Rashod Kamolov yaqinlari esa unga nisbatan ayblovlarni tuhmat deb baholamoqda. Tuhmat deb hisoblashyapti. Tuhmat endi lekin baribir davlatimiz adolona siyosat qiladi deb shuni umid qilib turishdi. Adolona bir hukmni kutib turishdi. Ayniqsa bugungi kunda endi bir kichik domashniy arest sifatida bir shunaqa hukm chiqarishi bersa kerak degan fikrda edi. Endi bu davlatimizda yana yuqoridan, prezidentimizdan, yuqori kengashdan, oliy sudimizdan shuni umid qilib qolamiz. Deydi Rashod Kamolovning amakisi Abdurahmon Kamolov. Sherzod, Ozodlik radiosi, O'sh.